maskamiz прям реальный must have hamma uchun. Вот реально hammaga yoqadigan maska shu bo'ladi deb o'ylayman. Постакне larga, ровный tonga, пора larga, сальный нить larga yordam bera oladigan единственный масочка man uchun. Piling sifatida bugun ham sizlar bilan buni ishlatib ko'ramiz. Итак, piling sifatida yuzinglarga yaxshilab siqib chiqazib olasizlar va barmoq bilan, xohlasanglar, ложечка mana bo'ladiku, специальный maskalarga nima deyiladi, кисточка, вот, ложечка, и shunaqa qilib распределить qilib chiqaman. Buni hidi menga rosayam yoqadi, shirin hid, ну, цитрусовый larni hidi. Ichida shunaqa частичка lar bor, прям как будто бы mandarinnimi, живой mandarin buni ichida. Maza qilib shuni surib olamiz. Спа в домашних условиях. Man где-то 1-2 minut kutaman, yaxshiroq ko'pirib oladi va keyin massaj qilib tashlayman buni. Pandachaga o'xshab qoldim. Что это? Уже 2 minut o'tdi, ko'pirishga boshlab ketdi уже масочка. Вот. И eng yoqtirgan joyim bu maskani shunaqa qilib ketkazish. Xo'sh, ko'rasizlar. Maza qilib o'tiraman shunaqa qilib, qaranglar. Shu bu tarafda yo'qotdik. Endi bu tarafimizga o'tib olamiz. Bu tarafimizni ham shunaqa qilib massaj qilib chiqamiz. Прям как pilingdaqa burunlarimizni ham chiqazmaymiz. Voy. Va bu joyimiz yana уже ko'pirishga boshladi. Shuni maza qilib bu tarafimni yaxshilab birinchi boshida tozalab olaman. Всё, mana hozir o'ng tarafimni tozalab olamiz. Keyin уже опять bu tarafga o'tib olaman. Bu tarafga ketkazishga boshlayman ko'pikchalarni. Всё, endi yana bu tarafimiz oq bo'lib qoldi. Sal kutsa, boyagidek ko'pirib chiqadi. Nima, buni kutmayman, yana piling qilaveraman. Har safar o'ylayman, qachon уже mana shu narsa tugaydi ko'pirishni. Lekin bir marta hali tugamagan. Уже shunaqa eksperiment qilib ko'rganman, umuman tugamaydi ko'pirish. Yana. Всё, bo'ldi, massaj qilishni tugatdim. Buni endi yuvorsak bo'ladi iliq suv bilan. Bu maskadan keyin yuzingiz shunaqangi yaltirab turadi. Прям maza qilaman shu effektni ko'rganimda.